MacBook sistemasini oddiy kompyuterimizga o'rnatib, endi bu bilan tanishib chiqamiz. Bu yerda mana tepada ko'rib turibsizlar, xuddi Windows panel zadachiga o'xshab turib, bitta panel bor. Pastida programmalarimiz turadi, o'rnatilgan programmalarimiz shu yerda turadi va ishlatilayotgan narsalarni pastga olib qo'ysak, mana pastga olib qo'ysak, bu ham Severnode degan narsasi bor. Mana pastga olib qo'yishadi. Mana mana shu narsalar shu yerda turadi. Mana ochsanglar, shu yerda turadi. Buni o'rnatdik. Xudo xolasa bularni tanishib chiqamiz. Undan oldin men sizlarga aytib qo'yishim kerak. Xo'p, bunaqa sistemani oddiy kompyuterga qo'yishdan oldin siz video kartangizni Nvidia driverli, ya'ni Nvidia kompaniyasi chiqargan GeForce GTX video kartalardan ishlatganingiz yaxshiroq. Agarda siz AMD video karta, Radeon RX shunaqa AMD kompaniyasi chiqargan video karta yoki boshqa video kartani qilsangiz, sizni u video kartangiz driverini bu sistemaga o'rnatish juda ham mushkul hisoblanadi. Shuning uchun sizlarga tavsiya qilaman, bunaqa sistemani ishlatmoqchi bo'lsanglar, video kartalarni Nvidia qilsanglar, driverini tushirish oson bo'ladi. Yana bitta sizda muammo bo'ladigan narsasi, bu sistemani o'rnatganingizda siz internet USB adapterli Wi-Fi da, misol uchun Wi-Fi adapter bo'ladi, USB orqali ulanadigan. Shunaqa narsalarni o'rnatish boshda bo'lmaydi bunda, Wi-Fi'siz ko'rmaydi. Bu narsani o'zining bitta programmasi bor, shu programma orqali tushirib olishimiz kerak bo'ladi. Hozir sizga shu Wi-Fi'ni o'rnatishni ko'rib chiqamiz. Biz Wi-Fi'ni o'rnatganmiz kompyuterimizga, USB adapterli Wi-Fi'miz. Mana agarda siz Wi-Fi'ni o'rnatmoqchi bo'lsangiz, mana bitta programmasi bor. Hozir birinchi shuni ko'rib chiqaylik-da. Chunki birinchi o'rinda biz internetga bog'lanishimiz kerak. Xo'p, bizda mana wireless USB connection degan mana adapter bo'lmasa, mana bunga kiramiz. Mana shuni kirib turib, mana bu programmasi bor. Ikki marta bosamiz. Bu yerda mana shu okno ochiladi, ustma o'shni okno ochiladi. Xo'p, continue'ni bosamiz. Continue'ni bosamiz. Wireless USB adapter bosamiz. Mana bitishgani mayga bitishga qo'yishimiz kerak. Continue'ni bosamiz. Xo'p, keyin installni bosamiz. Keyin parol so'raydi. iPhone ishlatadiganlar bo'lsa, bilasizlar, birorta bir narsani App Store'dan, ya'ni Play Marketga o'xshagan joydan tortganingizda doim parol so'raydi. MacBook sistemasida ham xuddi shunaqa pользовательga qo'yilgan parolda har doim birorta narsa o'rnatsangiz so'raydi. Xo'p, install software qilamiz. Xo'p, continue installation deyapti. Bizda уже borligi uchun so'radi. Biz avval qo'ygan edik kompyuterimizga. Xo'p, mana e'tibor bersanglar, Wi-Fi nimasidan cho'g'i o'zgardi. Hozir ulangan edi, endi eskisini o'chirdi, ustiga hozir boshqa ustof qilyapti. Shuning hisobiga biz ulagan mana Wi-Fi'ni ko'rmadi. Mana ko'rib turibsizlar, bizning programmamiz Wi-Fi adapterda nimasi tushdi. Bu narsani hozir перезагрузка restart degan mana knopkani bossak, перезагрузка bo'ladi. Hop, buni pastga olib turaveramiz mana. Xo'p, shu o'rnagandan keyin mana ustiga bosganimizdan keyin bizga mana Wi-Fi'ni chiqarib beradi. Keyin ustiga bosib Wi-Fi'ni kodini terib, hop, join qilib mana endi ulandi Wi-Fi'miz. Mana e'tibor bergan bo'lsanglar, xo'p, shu programmani men darslik papkasiga tashlab qo'yaman. Agarda shu sistemani o'rnatsanglar, birinchi bo'lib shu Wi-Fi'ni o'rnatishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, endi tanishishni boshlaymiz. Xo'p, undan oldin esimdan chiqdi, video kartani driverini aytdim. Ana bu yerda Nvidia ana ko'rib turibsizlar, Apple kompaniyasi Nvidia nimasiga osonroq nima qilgan. Ana bu yerda Nvidia driver managerga kirib turib, bu orqali siz agarda sizning video kartangiz Nvidia kompaniyasi chiqargan GTX, GeForce video kartalardan bo'lsa, shu orqali siz bemalol check now ni bosib turib check now ni bosib turib video kartangizni nimasini o'rnatib olsangiz bo'ladi. Mana hozir mana parol terib naqlamizda mana bu yerdan shu orqali siz video kartangizni driverini internet orqali yangilasangiz bo'ladi. Bo'ldi, xudo xolasa driverga tegishli joy. O'zi aslida zvukni driveri, mikrofonni driveri, shunga o'xshagan narsalar avtomatik bu sistemada o'rnaydi, lekin mana qo'shimcha video kartalarimiz bor. Qo'shimcha USB orqali ulanayotgan Wi-Fi adapterlarimiz alohida driver bilan o'rnatishimiz kerak bo'ladi. Shu sababdan biz
bu programmalarni tanishtiryapmiz. Xo'p, endi tepadagi paneldan boshlaymiz. Tanishtirishda ozgina tanishtirib o'tamiz qisqa kerakli joylarini. Xo'p, birinchi o'rinda mana eng burchagida, o'ng tarafda burchagida 3 ta chizig turibdi. Shuni ustiga bossanglar mana Today degan bo'limi bor. Today degan bo'limda bugungi yangiliklarni ko'rsatadi. Notificationda kompyuteringizda sistemaning ichidagi yangiliklar, misol birorta bir flashga ulasangiz yoki birorta programma ichidan xabar kelsa, misol Telegramda o'tgan safar ham aytgandim, Telegramda ham SMS kelsa, xabarlar tepadan ko'rsatib turdi, xuddi shunaqa notification. Xo'p, keyingisi ana Siri bo'limi bor yonida. Siri buni ko'pchilik biladi, iPhone sistemasidagi ovoz orqali boshqaradigan bitta dastur hisoblanadi. Poisk bo'limi bor. Poisk bo'limida biz bu yerga любой narsani yozsak, shular orqali Map orqali, kino, video, App Store va iTunes orqali va Safari degan o'zini Mac sistemasini Safari degan brauzeri bor, internet brauzeri, shu orqali internetga bog'lanishimiz mumkin. Shular orqali bizga nimadirni qidirsak topib beradi. Bu yerda sanalarni ko'rsatyapti. Sanalarni o'zi nimani ko'rsatyapti. Xo'p, keyin bu yerdagilar hozir kerak emas. Xo'p, keyin boshda mana bu tarafda, chap tarafda mana Apple logotipi bilan joylashgan knopkamiz bor. Ustiga bitta bossak, bu yerda menyular ochiladi mana. Finder, File, Edit, View, Go, Window, Help. Xo'p, Apple logotipining ichida eng muhim joyi mana About this Mac degan joyda mana bizda macOS High Siri sistemamizning nomini ko'rsatadi, versiyasini ko'rsatadi. Xo'p, mana bu yerda kompyuterimizning sostoyaniyalarni ko'rsatadi. Software update qilsak, bu High Siri'ni ustanovkasi, yangi charo versiyasi ustanovka bo'ladi sizga. Xo'p, biz softwareni update qildik, Wi-Fi da ulaganimizdan keyin 236 GB narsa tortilib ustanovka qaytadan ustanovka bo'ldi. Xo'p, shu overviewda umumiy nastroykalar ko'rinadi. Displayda bu ekranda nastroykasi, display preference kiramiz. Mana bu yerdan displayda nastroykalari chiqadi. Buni yopaveramiz. Xo'p, bu yerda ko'rsatyapti razрешенияларni. Bu narsalarni Mac OS ustanovka bo'layotgan paytda o'zi to'g'rilab ketgan. Xo'p, storageda bizni qanaqa nimalarimiz, Wind pametlarimiz ulanganini ko'rsatadi mana. Mac OS 239.2, ya'ni 240 GB lik Windimizni ko'rsatyapti. Mana 240 GB va 15.5 degan, ya'ni o'zi 16 lik flashga, mana shu flashkani ko'rsatyapti mana. Xo'p, memory azuyimizni ko'rsatyapti. Azuyimiz mana 16 GB lik azu. Support. Xo'p, bu yerda bizga kerak emas, servisda ham bizga kerakli narsa yo'q. Asosan mana memory, storage, displayda biz o'zimizni kompyuterimiz haqidagi ma'lumotlarni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, buni X qilib bosamiz, Apple logosiga qaytamiz. System preference degan joyi bor. Bu yerda asosan o'zi ko'p nimalarni ko'rdik, ya'ni Ubuntuda ko'rdik, Windowsda ko'rdik, panel управления degan joyi bor. Ubuntuda ham o'zining preferencelari bor, ya'ni boshqaruv paneli bor. Bu iOS sistemasida ham, ya'ni Mac OS sistemasida ham xuddi shunaqa. Mana Apple logotipini ustiga bosinglar, System Preference degan joy bor. O'sha yerga kirib turib, xo'p, bu yerda shu System Preference turadi. Buni keyingi darsda birma-bir tanishib chiqamiz. Hozir asosan ekran bilan, robostol bilan tanishib chiqishimiz kerak. Xo'p, buning ichida App Store joylashgan. App Store mana bu yerdagi ham bor, mana bu yerda ham bor va bu yerda ham bor App Store. Xo'p, App Store'imiz aytib o'tdim. Telefonlarda ham Google Play bor, programmalarni o'rnatishingiz mumkin bo'ladi. Windowslarda ham Microsoft Store bor, iPhone telefonlarida ham App Store bor. Mana shunga o'xshagan macOS sistemalari ham xuddi shunaqa. Bu yerdan kerakli programmani o'zingizga o'rnatishingiz mumkin bo'ladi. Mana kerakli yozasiz, get qilasiz, install app qilasiz. Mana okay, get install app qilyapsiz. Hozir bu yerda your purchase versiyamiz ko'tarmaydi ekan, macOSda buni update qilishimiz kerak. Xo'p, bu update'ni mana about this Mac qilib turib, software update qilasiz, yangilaysiz. Mana 10.4 ga tushgandan keyin bu programmalar o'rnaydi. Xo'p, bizga misol Telegram qidirib ko'ramiz. Kerakli programmani qidirib, Lightroom bor mana. Har xil nimalari bor. Telegramda o'zini kiramiz, Telegramga get qilamiz, install qilamiz. Ana install bo'lyapti. Ustanovka bo'lyapti programmalarimiz. Shu poiskga kirib turib, kerakli programmani qidirib o'rnatishingiz mumkin bo'ladi. Hozir kutib turamiz mana. Mana open da bossak, bizga Telegram ochiladi.
Agarda ochilmasa, mana Launchpad degan bo'limi bor. Shu yerga kirib turib, Telegramni mana ochamiz. Mana number deymiz. Mana bu yerga nomer terib 803 25 deb turib, misol uchun terishimiz mumkin bo'ladi. Telegram ham mana ishlaydi, xudo xolasa. Bu yerda ko'rib turibsizlar, mana programmalarga tegishli bo'lgan joy bor, mana korzinasi bor, Launchpadda hamma programmalar bor, mana Finder bo'limlari bor. Tepadagi yana qaytamiz. Apple nimasini bosamiz. Hop, Recent Items App Store'da ko'rib chiqdik. Recent Items ichida oxirgi ishlatilgan programmalar, fayllarimiz turibdi, mana dokumentlarimiz. Agarda Clear Menu qilsak, buni o'chirib tashlaydi. Mana Clear Menu qilsak, mana o'chirib tashladi, ishlasa qolmadi. Hop, Forge Quit degan nimasi bor. Hop, bu yerdan chiqib ketsak, hop, bu yerda oxirgi mana nimalardan, hozir aktiv bo'lgan programmalardan chiqib ketadi. Deb quitni bossak, mana aktiv turgan programmalar, mana bu yerda aktiv turganini mana tagida nuqtasi bor, shu yerdan bilinadi mana. Hamma aktiv turgan nimalarni Forge Quit qilib chiqib ketishimiz mumkin mana. Bu yerdan qaysi programma aktiv turganini ham bilib olsak bo'ladi. Mana Telegram ham aktiv holatda turuvdi ekan, misol X bosib chiqib ketgan bo'lsangiz ham aktiv holatda turishi mumkin. Xo'p, buni kiramiz yana. Hop, Sleep bor, mana o'zingizlar ko'rdinglar, operatsion sistemalar hammasida o'chirib yoqish, uxlatib qo'yish va перезагрузкani qayta yoqish knopkalari bor. Mac OSda ham xuddi shunaqa. Mana Sleep qilsam uxlaydi, restart qilsam перезагрузка qiladi, shutdown qilsam o'chadi, lock screen qilsam ekranim blokirovka bo'ladi, ya'ni qulflanib qoladi. Hop, logout qilsam Mahmudov pользовательdan chiqib ketadi. Bu hit bo'ladi. Hop, endi asosiysi shu yerda, shu knopkada asosiy joylari bor. Endi Finder bo'limidan unchalik katta nimasi yo'q. About Finder degan joyi bor. Endi bu Finder anaqasini programmasini versiyalarini ko'rsatyapti. Founder degan programma. Finder mana qidiruv bo'limi bo'yicha. Xo'p, endi Finderdan preferencelar bor, nastroykalari bor. Finder programmasini. Xo'p, bu yerda bizga kerakli narsa yo'q, mana shunday holatda qolaveradi. Xo'p, edit bo'limida Finderda уже qolmadi, servisning ichida boshqa narsa yo'q. File bo'limlar new finder window degan nimasi bor. Xo'p, bu yerda asosan file bo'limida yangi papkalar ochish va yangi okno ochish deyapti. Mana new finder window, ya'ni mana finder nimasini, programmasini bitta oknoda ochish deganda nima qilyapti. Xo'p, new folder degani yangi papka ochadi. Hop, bu yerda asosan shu fayllar, oknolar va papkalar bilan ishlash bo'yicha komandalarimiz bor. Xo'p, bizda eng kerakli mana edit bor, viewlardagi kerak emas. Bizga hozir Go ning ichidagi mana kompyuter bo'limiga kirsak, mana bu yerda mana disklarimiz ko'rsatadi. Nechta diskimiz bor bo'lsa, shularni ko'rsatadi. Misol, SIM mana SSD Winton bosilgan, MacOS bosilgan SIM bu flashka mana. Kirsanglar mana shu yerda papkalar bilan ishlaysizlar. Mana mana oknolar bilan ishlashni ko'rsatyapman. Mana bu oknoda mana bandidan ushlasangiz, mana Windowsga o'xshaydi. Ubuntuda ham Windowsda ham mana bandidan ushlab sursangiz bo'ladi. Mana 3 ta knopkasi bo'ladi. Ubuntu'ni ko'rdik, mana bu tarafda edi. Bunda ham bu tarafida. Anaqada ham Windowsda ham bu tarafda. Xo'p, buni bunday qilsangiz kattalashadi. Mishkani tepaga olib kelasiz, mana pastda chiqadi mana. Buni yana zangorni bitta bossangiz kichiklashadi. Pastni bossangiz pastga tushadi. Tepani ustiga bossangiz yana kattalashadi. X bossangiz X bo'lib chiqib ketadi. Oknolar bilan ishlash shunaqa. Xo'p, kompyuterni ochamiz. Bu yerda mana oknolar bu nimadan Macda yopishmaydi. Mana bu yoqqa tepaga pastga yopishmaydi umuman. Yana hozir Go ga kiramizda, yana bu kompyuterni ochsak, yana bu yoqqa kirib ketyapti. Mana tushundinglar. Xo'p, flashkamizni kirib turib birorta bir fayllar bilan ishlashimiz mumkin mana. Bunda fayllar xohlagan joyingizga qo'yib qo'ysangiz bo'ladi mana. Shunaqa oknolar bilan ishlashda shunaqa rабочий stolda ham mana ikonkalarni mana xohlagan joyimizga qo'yib ishlashimiz mumkin, belgilashimiz mumkin. Mana shunday holatda belgilab, mishkani o'ng tarafini bosib, har xil ma'noda o'zgartirishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, bugungi tanishtiruv darsimiz, qisqacha tanishtiruv darsimiz shulardan iborat edi.